Assalamu alaikum. Hayırlı keç. Hammaga assalamu alaikum Peter'dan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum hamma-hammaga. Xivadan salom. Salom hammaga. Yaxshiman, zo'r, o'zlaringiz yaxshimi? Xayrli kech o'rtoqlar. Bormisiz, bormisiz? Salom, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Mahusha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amudaryodan assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surxondaryodan salom. Va alaykum assalom. Kiprik qo'ydizmi debdi. Otash. Men birinchi o'ylagandim, qizlar yozadi birinchi hozir kiprik qo'ydizmi deb o'ylab turdim, o'g'il bolalar yozdi. Mayli, ha, qo'ydim kiprik, ijodingizga omad, rahmat. Qo'shiq chiqarmadingiz-ku. Xudo xolasa klipi bilan birga chiqadi. Endi MP3 chiqarmaymiz do'stlar. Tolka klipi bilan ashula chiqaramiz. Kongoraddan salom, assalomu alaykum. Qorakuldan salom, kayfiyatim yaxshi. Nima debdi? Pavarotdan salom, assalomu alaykum. Nargiz Guli xonim nechik? Assalomu alaykum. Nargiza opa yaxshimi? Rossiyaga haqida ham bir chotki qo'shiq chiqaring xudo xolasa. Nimamiz bor anu, niyatimiz bor xudo xolasa. Al Qasr restorandan Sanjar Samarkand. Sanjar aka assalomu alaykum. Al Qasr to'yxonasiga assalomu alaykum. Zo'r to'ylar bo'ladi Al Qasrda. Yuzingiz operatsiya qildingiz, boshqacha bo'lib qolibsiz. Yo'q. Operatsiya qilmadim o'rtoqlar. Faqat mana kiprik degan narsa bor ekan, shuni qo'ydirdim. Kiprik qo'ydirdim faqat. Bo'lgani boshqa hech nima qilmadim. O'zimni tabiiy anaqam. Mahishka. Mahi. Biza primoyda, nechiksiz? Yaxshimisiz? Nera batirsiz? Ha, yaxshi. Uydamadingiz? Sizni yo'q debman yana. Yo'q deb o'yladim. Ha. Hava. Çıkın keyin. Ha, avva chaqirvadim geldiler. Ertang ketamiz yana deb turvadim shunga. Ha. Peppi. Привет. Qachon kelasizlar? Ha, yaxshi. Aylanib kelavinglar. Yuzingiz operatsiya qildirdingizmi dedi? Yo'q, vabshe. Chiqqan qo'shin ko'rishamiz. Musayev, assalomu alaykum. Nishab qo'shaman men bu o'lgay bu Instagrammi? Uncha tushunmayman, yangi nadan Bigodan qo'shni bilar edim-da, bu Instagramdan shab qo'shaman. Xarab qishkirib hamlasin. Xo'va. Yamanlik atfiyat shuna qara, yamanlik atib ko'chaga chiqaman deb. Ha, o'tirib qo'ying axir uni klaskada. Yaxshi. Charchamayapmiz, rahmat. Rahmat. O'qimagan SMS'larim uchun uzr ming bor. Peterni ko'chalarda qo'shig'ingizni qo'yib yuramiz. Rahmat, katta muxlislarim, sog' bo'linglar vaqtimga. Qozog'istondan salom sizni muxlisingiz, rahmat. Assalomu alaykum. Alkasar supermarket ham ochildi bugun. Keling bir tomosha qilib, inshaalloh xudo xolasa boramiz. Nasib bo'lsa. Bugun to'y yo'q. Bugun bir kunga Xorazmga mehmonga kelib ketyapmiz-a.
bir künge. Bir kün gene bir kün halas dedi ki. Tojikistan'da salam apacan. Ma isimden çıka yazıptı bana. 31. çislo kunu. Ma şu avgust 31. çislo keçki saat 18.00'da yani 6'da keçki 6'da Tojikistan'a uçamız. 1. çisloda toy. Tojikistan'da xuda xolasa. Tojikistanlı muhlislerimiz boringlar. Lekin ma hozir manzilini aniq bilmayman. Borgandan keyin primoy efir qilib etib qo'yaman sizlarga xudo xolasa. Farg'onaga qachon kelasiz? Farg'onaga xudo xolasa. Farg'onaga inshaalloh nima bo'lsa boramiz, zakaz bo'lsa. Omad, assalomu alaykum. Xorazmmi, qayerdansiz? Qayerda? Bilmiyorum anı kayırdı ligini. Lekin borgandan keyin xudo xolasa e'tiboraman. Toçna anıkına. Jizzaxga ham keliyle. Xo'p, Nukusga qachon kelas? Xizmat bo'lsa boramiz. Jizzaxga ham kelasmi albatta. Nechaday degan qo'shig'ingizni aytib bering. Endi hozir men balkonda turibman, do'stlar. Balkonda ko'chaga qarab turibman. Keling, opajon kutamiz xudo xolasa. Turmushga chiqqanmiz, ha. Tak tak tak. Zomindan salom. Assalomu alaykum. Kiprik ektirdim. Ha, kiprik ektirdim. Kanaka endi qizlar, anu primoy efirdagi qizlar etiklarchi kanaka bo'pti. Kiprik yarashibdimi, yo'qmi? Yo'q bo'lsa, darrov udaletga boraman. Chiroyli bo'pti desanglar qoladi. Qachon? Bu kanaka savol bu endi. Zacem tebe kaçan doğasamış. Hazır şahattamız yok bu gençte. Yaraşıp da aydın. Rahmet Nergis. Rahmet. Nergis 98-88. Kaysa Nergis edi bu. Nargiz opa, men sizni taniymanmi? Yozib oling bitta. To'rtko'ldan. Mabodo Buxorolik Nargiz emasmisiz? Siz tabiiy go'zallik yarashadi, rahmat. Rahmat, lekin to'g'ri sizlarni aytganingizlar, tabiiy go'zallik baribir. Lekin men endi makiyaj qilmaganim sababli bitta nima deydi? Endi baribir odam uyqudan turganda ko'zlari ishib turadi, to'g'rimi? O'sha uchun men makiyaj qilmaganim uchun makiyaj qilmay to'yga borsam ko'zim ishgani bilinib qoladi. O'shaning uchun makiyaj qilmaslik uchun mana shu kiprikni ektirib oldim. Endi makiyaj qilmayman, o'zi qilmasdim ham-ku-da. Rahmat Sanjar. Assalomu alaykum. Beruniydan Nargizman. Beruniydanmi? Ha, yaxshimisiz? Qaysi Nargiz ekan deb o'ylab turibman. Men Buxorolik Nargiz degan bir salonchi qizdan ishim bor edi. Shu deb o'ylabman. Beruniydagi Nargizdan edim. Yaxshimisiz? Ishlar zo'rmi? Oldingi tabiiy go'zallik yarashardi baribir. Hozir ham suniy bo'lib hech nima yuzimga surib olmaganman. Endi nima? Oldingi bundan ne yıl oldin? Hozir ham bo'yamayman, oldin ham bo'yanmasdim. Endi ozgina bir. Ja, unaqa emas, sal ozgina bir. 5% o'zgarish bo'ldi xolos. Manimcha u o'ta grub emas. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ovoz qo'shilsa rahmat jamol. Qovog'iz oldi. Yo'q, unaqa narsalar bo'lgani yo'q, o'rtoqlar. Operatsiya, unaqa narsalar bo'lmadi. Shunchaki kiprikni ektirdim, bo'ldi mana. Kiprik ektirdim, bo'ldi, boshqa hech nima bo'lmadi. Manam Beruniydan mashhursanman, mashhura. Bizni SMS-ga javob berasmi, Farganes, albatta. Guli bo'yanmaydi, men bilaman. Ha, meni danig'onlar biladi, meni taniganlar biladi. Bemalol so'rashinglar, mumkin faqat mana shu kiprik ektirib oldim bugun.
sofchi qo'ysam men kelman chaqirishdimi Guli deb. Guli ismi rosa ham ko'p Xorazmda, ishonasizlarmi? Juda ham ko'p. Lekin Guli Nur yo'q. Guli bor, Gulbahor, Gulshoda, Gulnoza, Gul bilan keladigan ismlar ko'p, lekin Guli Nur kamroq. Bitta man desam ham bo'ladi, deyman. Yozganimni o'qimis, uzr, bemalol yozuring. Qaranglar, men hozir 166 odam meni kuzatyapti. Men har biriga javob berishim bu qiyin narsa, to'g'risi. O'shaning uchun iltimos, menda xafa bo'lmanglar. O'qishga harakat qilaman hammani. Juda yozasiz, rahmat. Sabina, kızım, siz ne? Wow. Uzmayı küzet yaptı. Oy, Sabina Khan. Привет. Sabinaçka. Salam aleykum. Asal kız. Çıraylı kız. Farişte. Rahmet silege. Farg'onaga qachon konsert berasiz? Bu yerda muxlislaringiz juda ko'p. Xudo xolasa, nasib bo'lsa planimizda bor. Ha, o'zim kiprikman yaxshadi. Lekin, yo, boya aytib o'tganimdek, xizmatlar bilan ko'p uyqu bo'lyapti menda, to'g'risi ham. Xizmatimiz erta kech bo'lgani bilan ko'p uxlab qolaman. O'shaning uchun ko'zlarim uyqudan ishib ketyapti o'rtoqlar. O'shaning uchun ko'zlarimni ishgani bilinmasligi uchun kiprik ektirib oldim, makyaj qilmaslik uchun. To'g'ri tushuninglar, to'g'ri qabul qilinglar. Iltimos. Kiprik ektirdigan bu tabiiylikni yo'qotib yubordi, butkul suniy bo'lib ketdi degani emas, o'rtoqlar tushuninglarzgina. To'yimga tamobajon, men muxlisizman, rahmat. Men sizni sevaman, rahmat. Salom, iloji bo'lsa bir jonli eshitaylik. Xo'p, xudo xolasa kechqurun primoy efir qilamiz, shunda eshitasiz. Menimcha balkondan qaragan yaxshida. Ha, juda ham zo'r. 9-etaj musiqa do'konidan salom. Bizni gitara, bizdan gitara xarid qilgandingiz, sayrab turibdimi? Ha, Jahongir og'a. Ha, sayrab turibdi. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib 9-etajdagi gitara magazina borganmiz. Zo'r gitara sotadilar. Shundan gitara xarid etdik. Ajoyib. Turmush o'rtog'ingiz bilan sevib olyap ko'rdingizmi? Nega rasmlari yo'q internetda? Albatta sevib turmush qurdim. Sevmasam turmush qurmayman-ku. Telegram kanalizam bormi? Bitta jonli bo'lsin. Xo'p, xudo xolasa. Vunukus kagda skora. Meni siz o'xshatadi. Ha, rahmat. Farg'onaga mehmon bo'lasiz, xudo xolasa. To'yga chaqirsam kelasizmi? Urgutdan salom, salom. Moshni bo'lsiz. Odamga qo'shingizni eshittirib qo'yaman. Mazza qilib eshitishadi. Rahmat. Premyeralar bor, xudo xolasa. Premyeralar ko'p. Nasib etsa yangi klipimiz chiqadi. Jojo Kara degan qo'shig'imiz. Endi klip chiqmasdan oldin MP3-sini to'ylada aytib yuribmiz hozir. Jojo Kara ashulamizni kelib mendan so'rashadi. Jojo Kara degan nima degani u deb. Bahs ketadi o'rtada. Biz ana Shevada aytganda spor uradilar ustimdan. Jojo Kara degani Xorazmda ko'zi qorani erkalab aytgani deyman-da. Jojo Kara jujundan aynaning dedi-ku. O'sha uchun Jojo Kara deb chiqardik qo'shiqni. Endi vodiydagi muxlislarimiz, viloyatdagi muxlislarimiz ko'pchilik Jojo'ni tushunmaydi. O'shaning uchun har bir bittasiga tushuntirishga harakat qilyapman. Jojo Kara degani ko'zi qorani erkalab aytgan varianti.
Taza qoşqlarınızı eşitdim. Ozgina ha, eşitgan bo'lsangiz, u ozginasi hali polni MP3 bermadik, chunki klipi bilan birga efirga beramiz deb qo'ydimiz. Rahmat, Otabek video, rahmat. Eriz aytdi men bo'yan kiprik qo'y deb, yo'q, sizga kim aytdi, er aytdi deb. Erim aytgani yo'q. Ruxsat berdi xolos. Nega Telegram kanalingizga yangiliklarni joylamayapsiz? Ey, vaqt bo'lmayapti, to'g'risi ham shunga. Xudo xolasa yangi. Yangi ana nimalarni tashab turamiz, videolarni. Nechinchi yilsiz? Chiroyli qiz, yaxshimisiz? Rahmat. Xayrli kech. Zarat videomi? Ba, ha, jojo kara. Endi meni ketadigan vaqtim bo'ldi do'stlar. Xudo xolasa kechki payt yana prima efirda bo'lamiz. Bemalol kirib tomosha qilasizlar, lekin shu 11-12 atrofi xudo xolasa. Salomat bo'linglar, men sizlarni hurmat etaman, doim hurmat izzatda bo'lalar bir-birimizga. Go'zal hayotda bu 5 kunlik hayotda bir-birimizni hurmat etib, bir-birimizni ko'nglimizga deymin. Bir-birimizni borimizcha qabul etib, iloji boricha yaxshi bo'lib bir-birimiz bilan ko'ngil qolishma bo'lmin, yashalim. Men sizlarni hurmat etaman, yaxshi ko'raman. I sizlardan ham shuni talab etaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.